Qiziq, juda qiziq. Mana Abdulla Abdullayev eng markaziy himoyachi, lekin shu bilan birgalikda bu nisbiy hozir aytaman, Otabek Shukurov ichkariga yorib kirdi. Kerak paytda, endi bu kerak bo'lmasin-u, doimiy hujumga borishimiz. Hozir Oston O'runov ikkita uchta himoyachini aldab o'tib ichkariga yorib kirdi. Zarba! Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Bir o'zi Oston hal qilib tashlayapti. Misr himoyasini ko'rmagandek o'tib ketyapti O'runov. Tezkor. Bu juda ham muhim emas. Asosiysi aniqlab oldik, tanib oldik. Oston O'runov darvozabonni ham ortda qoldirdi. Qani, qani, qani Oston. Gol. Shedevr. Gap yo'q. Yana emaklatyapti, yana orqasidan yugurtiryapti. Ket sayyorangga Oston. Nima deb o'ylaysiz? Transfer marketda 5 million qo'shildimi bugun? So'm emas lekin. Yo'q. Dirham ham emas. Sterling. Pas ham zo'r bo'ldi. Darvozabon ham ketdi. Qarang, oxirigacha borib bersa bo'lardi boshqalarga, lekin qaradi, urib qo'ya qolay dedi. Otabek Shukurovdan Ala Pirlo pas. Zo'r. Qarang, ishonch bilan oxirigacha borgani va 2-0. Pas zo'r bo'ldi rostdan. Oston O'runov, Misr 2-0. Bugungi o'yindan keyin Ostonga xaridorlar ko'payadi.